Xayriya qutilarida dollarlar bo'lmaydi deysizlar. Mana dollarlar. Bugun biznes uchun ehsonda birinchi bo'lib Ali tashlab beradi, chunki shu jamg'armadan Ali olgan edi. Qani Ali, boshladik. Bu yoshlarni biznesni qo'llab quvvatlash xayriya jamg'armasi. Ana, ketdi. Ana Jasur akamiz. Dilnoza nomidan. Dilnozani nomidan. Rahmat, ehsonlaring qabul bo'lsin. Mirzo akamiz. Davron, Faridun. Alini chaqiramizmi? Bu Jasur Olmaliqdan. O. Adashma. Adashdikka. Farhod. Bo'ldimi, hech kim qolmadimi? Ya, bo'ldimi? Dollar qoldi, dollar qoldi. Dollar qoldi, qoladi. Dollardan to'lish kerakdi. O, geldi. Hammalaringga rahmat. Bir kishimiz bir nechta kishini, xudo xohlasa, biznesini poydevori bo'lar. Bir nechta alilar yetishib chiqardi majlisga. Bir nechta alilar chiqardi, xudo xohlasa. Hammaga rahmat ishtirok etganda. Sizga ham.